Bu smartfon Galaxy S22 Plus. Bu smartfon kamyob. Bu holati topilishi imkonsiz. Nega deysizmi? Qarang, sellofanlar olinmagan. Yaqindan ko'rsatib beray mana. Sellofan mana. Ko'ryapsizlarmi? Bunaqa sellofan состояние da, bunaqa yangi, bunaqangi noyob rangi, sifatli, silliq, A plus deyarli yangi holatda faqat House Mobile'da go'zallik, kuchni birlashgan varianti S22 Plusda. Bugun biz bir emas, nechtasiz taklif eta olamiz. Ko'zni quvontiruvchi ekran, Snapdragon 8 Gen 1 tezlikda raqibi yo'q model, 4,5 amperli batareya uzoq vaqt davomida zaryadkasi haqida o'ylamasligingizga imkon beradi. Islomiy yashil rangda xotirjamlik va barakani ramzi hisoblangan. Ajoyib bu smartfonni qarang, qanaqa количество si kirib keldi. A plus buni olish kerak xolos. Narxi esa bugun chegirmada 330 dollardan, eng tiniqlari 280 dan A minuslari.